Orta. Hı. Yardım vermesin bu miydi? Hazır bana doğru şifahınadın kilip ben. Anamını mazalara yakışmaz. Üzüldük bile apresi kılış gerek. Çünkü 10 milyon çöpül kere bu tırttı orta. Bilesen beni Toshkentda karındaşlarım yok. Onamni operatsiya qilmasak bo'lmaydi o'rta. Hozirgi paytda bilasanmi o'rta, senga yordam berishni juda ham xohlab turibman. Lekin pulim yo'q desam ham noto'g'ri bo'ladi. Akamni kontraktimga bergan pullari turibdi. Agar shu hafta pullarni to'lamasam haydalib ketaman. O'zi kontrakt pulini to'lashiga 2 kun vaqt qoldi. Mana shu hafta kontraktimni to'lamasam haydalib ketaman. O'rta. Hech bo'lmasa 3 kunga berib turgin, o'rta. Men onamni operatsiya qildirmasam bo'lmaydi, o'rta. Onamdan boshqa bilasan-ku, hech kim yo'q, o'rta. 3 kun ichida qilib beraman, o'rta. Yeri tagidan bo'lsa ham topib qilib beraman o'sha pulni, o'rta. İşandım aleyken. Bundan xavotir olmagin. Men senga 3 kun ichida qilib beraman. Bo'pti. Hozir sen shu yerda kutib turgin. Faqat 3 kundan qolmasin o'rta. Xo'p, o'rta. Xo'p. Ish qilib eblarmikin? Eplaydi. Bir jamoada ko'ryapsan uni? Hozir ko'rasan. Shunaqa pul bilan keladi. Lekin eblasin-da. Ha. Qorin ham ochib ketdi. Ha, eplaydi. Agar eplab kelsa, bir zo'r restoranga boraman senlarni. Umringda ko'rmagansan naqa restoranni. Ha, mayli, ko'ramiz. Ha, hozir keladi. Ha. Nima bo'ldi? Oldingmi pul? O'xshamadi. Men senga nima degandim? Men qayerdan bilaman? Nekarlarni o'xshataman de. Boya joy aytotding-ku. Buning o'xshata olmaydi. Nima yo'q o'xshata olmas ekanman? O'xshatdim. Rostdanmi? Meni bilasanlar-ku. Qancha? Shu 10 million? Voy yo'g'i. Qanaqa qilib olding? Onamni mazasi yo'q. Operatsiyaga pul kerak degandim, ko'ngli bo'shab beribdi. Rostdanmi? Ha. Men senga aytdim-ku, olib keladi deb. Bo'lmasa qayerga bordik? O'sha aytgan restoranga boramiz, voy aytdim-ku senga. A keyin kiyim-kechak do'koniga ham boraylik. Yurlaring bo'lmasan, men senlarni mehmon qilaman. Ketdik. Mana Ovsinjon, Oyjonni ham marakalarini o'tkazib oldik. Ha, o'tkazib oldik. O'zi ham, rosa ham odam yig'ildi. Ha, juda ham ko'p. Tanishlari ham juda ham ko'p ekan. Anvar aka baraka topsinlar. Oyjonni 7-sidan tortib to 40-igacha o'zlari turib berdilar. Hattoki yetmaganiga mashinani pulini buzib mana shu marakaga ishlatdilar. Mana endi mashina olamiz deymiz-u, mashinaga pul yo'q. Nima demoqchisiz bu bilan? Endi meni erim tomosha qilib turgani? Bilmasangiz bilib qo'ying. Meni ham erim o'jon kasal bo'lganlarida shifoxonadan tortib dori-darmonigacha pul berganlar. Kerak bo'lsa, sanatoriyaga yotganda ham hamma xarajatlarini erim qoplagan. Mana Gorkovdan tortib, yo-yo-chigacha meni erim ko'tardi. Siz bunaqa gaplarni gapirmang, Ovsinjon. Darov noto'g'ri tushunmang. Endi gapirayotgan gapingizni qarang. Nima deb o'ylash mumkin? Men bu gaplarim bilan harakatimizni qilib qolaylik deb aytmoqchiman. Qanaqa harakat yana? Hoji Akbarni yoqtirgan qizlari bor ekan. Men surishtirdim. Judayam, tili ham, o'zlari ham chaqqongina ekan.
Shuncha ma'lumotni qayerdan yig'dingiz? Bu uy Oyjonning nomlaridami? Oyjonning nomida. Oyjon o'ldilar. Hoji Akbar bu uyni kenjasi. Demak, bu uy Hoji Akbarga qoladi. Ertaga uylanganlaridan keyin haligi ayollari sizni chiqishtirmasdan ko'chaga haydab qo'ymasinlar deyman-da. Menimi? Men ko'chaga haydalamanmi? Adashasiz. Nima? Meni erim mehnat qilib, uyni shu darajaga yetkazadi-yu. Qayerdandir kelgan ko'chadagi begona ayolga men uyimni beramanmi? Ha endi, aytib qo'ydim-da. Siz meni bilmasakansiz. Bizniki uyimiz bor. Men sizni o'ylab gapiryapman. Nega meni ovsinamiz? Men haqimda jon kuydirib qoldi. Bir sinab ko'rsammikin? Rostdan ham jon kuydirayotganmikan yoki shunchaki soxtalik qilayotganmikan? Mayli. Kenaya? Ho. Shunda mana shu ko'ylagimni dazmolab bera olasizmi? Ishga bormoqchi edim. Boshlandi. A ko'ryapsiz-ku, ishlayapmiz. Sizga bekorchimizmi? Menga qarang. O'zi bir qora ishchi bo'lsangiz. Mashina ustaxonada ishlasangiz. Bar-bir dazmollaganim bilan qop-qora moy qilib kelasiz-ku. Undan ko'ra uchrashuvga ketyapman deb qo'ya qoling, xo'p? Ha, nima edi? Uchrashuvga borsam nima qipti? Sizga nima? Hay hay hay, qaynajon. O'zingizni bosib oling. Agar yoqtirganingiz bo'lsa ayting. Biz mana opajon bilan sovchilikka boraylik. Rostdanmi, Keniya? Borasizmi? Albatta. Ko'chada qo'lma-qo'l sudralishib yurmasangiz kerak. Bo'lmasam, sizlarga manzilini beraveraymi? Bugun borasizmi? Ha, bugun bo'lmasa, ertami, kechmi boramiz. Doim. Bering, men o'zim dazmol qilib beraman. Qayningizga mehringiz toshib ketyaptimi? Namuncha yoniga tushmasangiz. Shunchaki hila qildim-da. Nima, o'zimni yomon ko'rsatishim kerakmi-da? Siz rostdan sovchilikka bormoqchimisiz? Men emas, biz boramiz. Yo'q, men bormayman. Endi kelib, men o'shanga sovchilikka boramanmi? Nimaga bormas ekansiz? Baraka topkur. Birga boramiz. Birga borib, qizni onasiga Hoji Akbarni boblab yomonlab kelamiz. Gap bu yoqda deng. Siz jimgina yurganingiz bilan aqlingiz bir-bir yomon ham ishlab qolar ekan-a? Nimaga unaqa deysiz? Uzr, sizlarni tanimay turibman. Bizni to'g'ri tanimasligingiz aniq. Bizlar Hoji Akbarning kelinoylarimiz. Ha, eshitganday bo'luvdim. Qizim aytgandi. Ha, yaxshi. Endi bilasiz, opa. Yaqinda qaynanamiz o'tib qolganlar. Hamma marakalarni o'tkazdik. Endi o'zimiz kelinoylar bosh-qosh bo'lib, shu qaynimni uylantirib qo'ymoqchimiz. Shu desiz. Sovchi bo'lib kelgandik. Ha. Qizingiz bilan bizni qaynimiz anchadan beri bir-birlarini yaxshi ko'rar ekan. Ha. Shunga ikkovsi maslahatlashib sovchilikka keluvdik. Qaynonam o'tib qolganlar. Hamma marakalarni o'tkazdik. Shunga o'zimiz kelaverdik. Ha, yaxshi. Adashmasam, yigit tibbiyot oliygohida o'qiydimi? O'qirdi. Tushunmadim gapingizga. Bu nima deganingiz? Qaynimiz hozir u oliygohdan haydalgan. Yo'q. Voy, hozir nima ish qilyapti? Ha, bir mashina ustaxonasida ishlayapti. Voy. Opajon, to'g'risi sizga bir narsani ayta olmasdan turdik. Xijolat bo'lyapmiz. Ha, aytavering. Nimani berkityapsizlar? To'g'risini aytavering. Gap shu yerda qoladi. Ishonsak bo'ladimi sizga? Ha, ishonsa bo'ladi. Haligi qisqasi qaynimiz bizni majburlab jo'natdi. Tushunmadim, nimaga majburlab yuboradi sizlarni? Qaynim o'sha ustaxonada o'ziga o'xshagandaydilar bilan kechasi bilan bezorlik qilib, ichib, keyin uyga keladi. Akasi bilan qancha qaytarmoqchi bo'ldik, foydasi yo'q.
shunga bittayu bitta qizingiz bor ekan. Ertaga hayoti barbod bo'lmasin deymiz-da. Sizga achinganimizdan gapiryapmiz, to'g'rimi? To'g'ri. Faqat qaynim bilmasin, xo'pmi? Gap shu yerda qoladi, mayli. Opajon, ichi ham mayli. Haligi bor-ku, psixotrop dorilarga o'tirib qolgan. Yaqinda men topib oldim. Bitta-yu bitta qizingiz uvol bo'lib qolmasin deb keldik-da. Voy o'lmasam, tovba. Kelib-kelib ishini tayini yo'q. Ichadigan, chekadigan yetimga beramanmi? Bitta-yu bitta qizimmi-ya? Bermayman. Bila turib, qizimni jarlikka yetarmayman. Hammasini aytganinglar uchun rahmat sizlarga. Nima bo'lganda ham sizni o'yladik-da, opa. Ha, mayli. Har holda kelib yaxshi qipsizlar. Bir qizni juvon qilmaylik dedik-da. Ha, yaxshi qipsizlar. Mayli unda. O'zingizlar bo'lardi, choy ichardik, ovqat qilardim. Mayli, xo'p. Rahmat. Ketdikmi? Mayli, xo'p. Hozir. Iye, kelinglar, kelinglar. Ha? Tinchlikmi bu? Avzoyinglar buzu. Bizni qayerga jo'natdingiz? Nima gap? Tinchlikmi? Qayerdan ham bordik o'sha yerga, a? Yomon asablarimizni buzib tashladi. Nima bo'ldi, Keniya? O'zi qiz bilan va'dalashganmi deysiz aniq? Ha? A qizni onasi, dadasi boshqa joyga aytib qo'ygan deb, oldiga solib haydadi-ku bizni. Bilasizmi nima dedi? Kelib-kelib shu qora ishchiga qizimni beramanmi deb ustimizdan kuldi. Ayting. To'g'ri aytibdilar. Xafa bo'lmang, qachon yana bir marta borib ko'raylik. Men boshqa bormayman. Ko'rarmiz balki yana. Kerak emas, bormanglar. Mayli, o'zingiz bilasiz. Yaxshi qaror qabul qildingiz, qaynijon. Yuring, uyga kiraylik. Tengiz chiqib qolar. Ey onajon. Sizni yo'qligingiz juda ham bilinyapti. Agar siz bo'lganingizda, balkim ko'ndirib kelgan bo'larmidingiz. Mayli. Bu yog'ini peshonamdan ko'rarman. Dadasi. Dadasi. A, tinchlikmi? A, nima qilib bu yerda uxlab yotibsiz? Televizor ko'rib, ozgina ko'zim ketib qopti. Siz shunaqa uxlab yotaveradigan bo'lsiz, u yoqda nima ishlar bo'layotganini bilmay qolasiz. Nima ish bo'layotgan ekan? Bilasiz, oyijonimning marakalariga ancha pulimiz ketib qoldi. O'sha pulni ham mashina olamiz deb yig'ib o'tirgandingiz. Aketsa ketibdi-da. Aketsa bir havoga uchib ketgan yo'q-ku? Oyimni janozalari uchun ketdi. Nima qilish kerak endi shunga? Uyingizga boring. Jasur bilan gaplashing. Uyni sotamiz deb ko'ndiring. Shunda uydan qolgan pul uchga bo'lasiz. Har holda qolgan pulingizga yana pul qo'shiladi. Menga qara. Ular uyini nimaga sotish kerak? Sal bir o'ylab gapir. Nimaga sotmaydi? Biz-ku mayli, uyimizga chiqib ketdik, uy oldik. U yoqda Jasur ukiz. Yana Hoj Akbar deganlari ham bor. Nima? Shundoq katta uy kichkina tirmizakka qop ketadimi?
Jasur ukiz ham ertaga baribir uy olib chiqib ketishlari kerak. Menga qara. Sen bunaqa narsalar bilan meni boshimni qotirmagin, tushundingmi? Men nima qilishni o'zim yaxshi bilaman. Yoki aka-ukalar o'rtasiga sovuqchilik tushirmoqchimisan, ha? Yo'q. Unaqa niyatim yo'q. Noto'g'ri tushundingiz meni. Shunchaki ular uyni sotsa, sizga ham xarna. Yana ham ishlaringiz yurishib ketarmidi? Shu tomonlarini ham bir o'ylab ko'ringda. Men o'zim nimas, sizni o'ylab aytayapman. Bu narsani bir o'ylab ko'rish kerak. O'ylab ko'ring, dadasi. Endi balki gapingda jon bordir-u, lekin men buni o'ylab ko'raman. Aytgancha o'sha kuni ovsining bilan sovchilikka borib keluvdinglar. Shu nima bo'ldi? Hoji Akbarga qizlarini berishmas ekan. Nimaga bermas ekan? Nima, birovdan kam joyi bor ekan mukammi? Yo'q. Ukiz bilasiz, ustaxonada ishlaydilar. Xo'sh. Unchalik ishlari ham yaxshi emas. Meni una qo'ylarga beradigan qizim yo'q deyshtdi. Bu gapni ish qilib, ukamni o'ziga aytib qo'ymadinglarmi? Yana ko'ngli cho'kib qolmasin bolani. Yo'q, aytmadik, xavotir olmang. Aytib yurmalaring. Yo'q, aytmadik. Ha, qizini bermasmish. Bermasa bermasin. Anima ko'p, qiz ko'p. Menga qara. Bor, bitta choy damlab kel. Xo'p. Achiqroq qil. Ha, haligimi? O'rta? Yaxshimisan? Nima qilyapsan bu yerda? Men senga o'sha kuni muhtoj bo'lib 10 million so'rab kelganingda rahmim kelganidan bergandim. Sen sog' onangni kasalga chiqarding. Men onam kasal bo'lsa ham tirik bo'lganlarida edi. Nega meni aldading? Onang kasalmas ekan-u, o'sha pul kerak ekan. Yolg'on gapirmasdan aytsang bo'lardi. Men senga o'zimni kontrakt pulimni bergandim. Sen ham meni kuyimga tushib qolmasin deb shu pulni bergandim. Nech kundan beri telefon qilaman. Telefoningni o'chirib qo'yasan. Mana. Raqamingni ham o'zgartirib olsan. Do'stim, hozir senga hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirib berasan? Keyin meni sendek do'stim yo'q. Pulga keladigan bo'lsak, xohlasang ber. Xohlamasang yo'q. Lekin o'shanda senga aytgandim-u, u pulni akam kontraktimga bergan deb. Mana. Kontrakt pulimni ham to'la olmadim. O'qishdan ham haydaldim. Bu ham bo'lsa, seni sharofating bilan. Yo'q, o'rta, men qaytaraman o'sha pulingni. Albatta qaytaraman. Senga hech qanaqa ishonchim qolmadi. Mayli, bu yog'i o'zingga havola. Lekin bir narsani bilib qo'y. Men rozi emasman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim yaxshimisan? Aka, tong saharlab tinchlikmi? Qaysi shamollar uchirdi? Tinchlikmi ishqilib yaxshilikkami? Nima? Kelganim yoqmadimi ukam? Endi yoqmadim, az. Baribir bekordan bekorga kelmaysiz. Bilaman-ku. Nimanidir
Ilinjida kelgan bo'lsangiz kerak deb o'ylayapman-da. Lekin remontlarni boblab qo'yibsan. Pulim yo'q deb. Endi bilasan. Onamning marakalariga ancha-muncha pulim ham ketib qoldi. Keyin yetmaganiga yig'ib qo'ygan mashinamning pulini ham ishlatib yubordim. Mana endi mashina ola olmay yuribman. Pul so'rab keldingizmi? Mana ko'rib turibsiz-ku. Hamma pulni remontga ishlatdim. Pulim qolmadi. Ukam. Men pul so'rab kelganim yo'q. Seni oldinga bir maslahat bilan keldim. Nima maslahat? Menga qara. Endi aka-ukalar kelishib turib, mana shu uyni sotsak. Eshit. Bir qismi menga, bir qismi senga, bir qismi o'zimizni kenja ukamizga. Nima siz meni yosh bo'ladi deb o'ylayapsizmi? Yo nima? Nima desam quloqiga lag'mon ilsam aytganimni qilaveradi deb o'ylayapsizmi? Aka men yosh bola emasman. Siz nimani o'ylayotganingizni yaxshi bilaman. U antta keyin sizni bundoq qayragan, siz kelib menga dardingizni aytyapsiz. Endi nima? Sizga hozir nech bildir kerak bo'lsa, uyimizni sotishimiz kerakmi? Uka. Meniki uyim bor. Lekin bu uy kimga xatlab ketilganini bilasanmi? Ukamga. Ertaga ukam uylansa-yu, xotini ukamizning miyasini zaharlab qo'ysa. Bu chiroyli uysiz ham qolib ketasan ukam. Keyin ko'chada qolib ketasan. Ey, keyin meni uyimga borib yurmalaring, tushundingmi? Aqlingni ishlat. Uka. Ukamni yaxshi ko'rgan qizi borligini bilasan-a? Bilaman. O'sha qiz sal sho'xroq ekan. Ertaga ukamni miyasini zaharlab, mana shu uy joyini qo'lga kiritib olsa, seni ham xotin bola chaqangni ham ko'chaga haydab chiqarib yuboradi. Meni kallam ishlaydi aka. Bu yoqdan xavotir olmang. Sizga pul kerak. Miyangizga nima kelsa qilmoqchi bo'lyapsiz. Bir, ikkita, uchta muammoyingiz deb o'sha pul yo'q bo'lib ketadi. Men o'z ukamni bu narsa qilaman. Menga qara uka. Undan xavotir olmang. Menga qara. Oilada eng katta farzand men bo'laman. Onam rahmatli. Senga bir aytadigan gapim bor. Nimaga boya? Tinchlikmi? Ko'ryapsan ahvolimni. Shu dori-darmon ichmasam bo'lmaydigan bo'lib qolyapti. Ta'sir ham qilmayapti. Bir kun sog' bo'lsam, 10 kun kasalman. Ichimdan o'tganini o'zim bilaman bo'lam. Noshukrlik qilmayman-u. Bu ham Allohning bergan dardi. Boriga shukr. Faqat sendan iltimos qilaman. Farzandlarimni ichida eng kattasi sensan. Ertaga mendan keyin ukalaringga o'zing boshqosh bo'gin bolam. Bir-biri bilan qarshi bo'lib qolishmasin. Ahil yashaylar jon bolam. Oyi, qo'ysa-chi bunaq narsalarni. Hali ko'p yashaysiz. Hali nevarali ham bo'lasiz. Nevaralar to'yini ko'rasiz. Ilohim, shukrlarga yetkizsin. Aytib qo'yibman-da bolam. Kunda, kunora. Dadang tushimga kirib chiqyaptilar. Yolg'iz yotibman-ki deb. Nimanidir alomati bo'lsa kerak bolam. Shunga tayyor turinglar. Oyi. Tushga nimalar kirmaydi deysiz? Qo'ysiz-chi. Mayli bolam. Yana bir maslahatli gapim bor. Nima ekan oyi? Agar sizlar qarshi bo'lmasanglar, mana shu uy joyini kenja ukangga xatlab bersam.
Mayli oyi. Meni qarshiligim yo'q. Endi o'zimni uyim joyim bor-ku. Endi kinjada. Mendan keyin yolg'iz qolmasin. Qarab turinglar, ko'ngli o'ksimasin. Onasidan, otasidan keyin maylimi bolam. Xo'p, oyijon. Siz xavotir olmang. Yaxshi niyat qilaylik. Oddiy misol dada meni ham tushimga kiradilar har doim. Endi aytdim, qo'ydim-da, bolam. O'shanda onam rahmatli ana shu ukalaringa o'zing boshqosh bo'lasan deb ketganlar. Qolaversa senga ham, ukamizga ham ichim achiganidan qilyapman. Ertaga otamizdan qolgan uy boshqa birovga o'tib ketib qolmasin. Sizunisidan xavotir olmang. Endi meni ko'nglimni yumshatib shu uyni sottirmoqchisiz-da? Aka, uy sotilmaydi. Ukamni men o'zim bir yo'lini qilaman. Jabomasan u qizini yo'qotaman. Hali yosh bola bo'lsa, nima morunga? Uylanaman, bitta o'zim qolib ketdim. Jabomasa mana ikkalamiz pul tashlab unga ham bitta uy olib beramiz. Akalarimiz-ku? Meni pulim yo'q uka. Men bor pulimni mana shu onamni ma'rakalariga ishlatdim ukam. Endi bir 500 million ketmagandir, aytavermang, men ham qarab turganim yo'q. Mana shu siz yuzingiz, shu ota-onamiz yuzi deb mana shu uyni ta'mirladim oxirigacha. Sizdan ko'p pul ishlatganman. U janazadagi hamma xarajatlarni bozordan tortib mozorgacha hammasini men o'zim qildim. Men sizga nimagadir pul berganingizni umuman ko'rganim yo'q. Xo'p, mayli. O'zing bilasan. Ertaga uysiz qolib ketib, xotin bola chaqang bilan meni uyimga borib olmasang bo'ldi, ukajonim. Aka, xavotir olmang. Ko'chada qolib ketsam ham, sizning uyingizga bormayman. Men yordam so'ramayman. Men sizni qanaqaligingizni bilaman. Ertaga uyingizdan ikki qoshiq ovqat yesam ham, bir umr minnat qilasiz. Ukam, og'zingga qarab gapir. Meni gaplarimni yaxshilab o'yla-da. O'zing bir yaxshi xulosa chiqar, xo'pmi? Bo'pti. Men ketdim, ukajonim. Akamning niyatini bilaman. O'zidan o'zi kelmagan. Ana keneyim qayragan. Keneyimi gaplarini menga kelib gapiryapti. Ukamni o'zim bir yoqlik qilaman, lekin uyni kimgadir berib qo'yadigan ahmoq yo'q. Shuncha xarajat qilib qo'ydim-u. Hey, aka, aka. Endi meni yosh bola deb o'ylamang. Do'stim, xo'sh, nima gaping bor? Sendan uzr so'ramoqchi edim. Sen aldab, onam kasal deb pul oldim. Lekin o'shanda onam soppa sog'adi. Mana hozir onamning miyalarida o'simta paydo bo'libdi. Yolg'onlarim rostga aylandi, o'rta. Meni kechir, o'rta. Men seni kechirganman. Muhimi, onang sog'ayib ketsalar bo'ldi. O'rta, o'shanda men ham bularga sherik bo'lgandim. Bu yerda meni ham aybim bor. Kechiroq ayni. Bo'ldi, qilgan. Yetadi. Aytgancha, o'qishga ham bormay qo'yding. Mana o'qishdan ham haydalding. Endi nima ish qilyapsan?
Yürüpmen, üstəçilik qilib, maşinələn tüzətib. Tırıkçilik qilish kerek u. Sen niyatin bordi, katta doktor bo'laman degandin. Endi u paytlar onam tirik edilar. Hozir esa onam yo'qlar. Onam tirikligida endi onam yo'q. Endi kim uchun o'qiyman? Uningni orzusi uchun o'qiysan. Sen o'qishingni harakatni qilgin o'rta. Bize qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Mayli. Bu yog'i peshanadan. Qani, ketdikmi? Ketdik. Qachongacha bunaqa yashirinib yashaymiz? Ozgina sabr qilgin. Yana bir ozgina kutaylikchi. Meni bir ikkita ishlarim bor. Mana shu ishlarimni bitirib olsam, keyin senga uylanaman. Birgalikda yashaymiz. Mana shu siz ishlaringiz bitguncha ham bir yil o'tdi. Yashirinib yashaymiz. Nima qildingsan? Har ko'rishganimizda mashina qilib jahlimni chiqarishing shartmi? Alo. A onasi? Men ishdaman hozir. Xalaq bermay tur. Yonimda odamlar bor. Telefon qilib urmagin. Hop. O'zim boraman. Bo'pti. Menga qarang. Jonimga tegib ketdi bunaqa yurish. Har doim yonimdaligingizda ani xotincha telefon qilaveradi. Menda ham yurak bor. Sizni qizg'onyapman undan. Nimaga qizg'onasan? O'zing bilib, men bilan gaplashgansan. Bilarding xotinim borligini. Senga aytmagan bo'lsam ham mayli ekan. To'g'ri tushuning. Men ham ayol kishiman. Menga ham mehr kerak. Senga kerak bo'lsa, xotinimdan ham ko'p mehr beryapman. Shuning uchun meni jahlimni chiqarma, xo'pmi? Yaxshi kayfiyatda ko'rishdik bugun. Yaxshi kayfiyatni mana shunaqa buzmoqchimisan endi? Mayli. Kecham bo'lib qopti. Men ham uyga kira qolay. Lekin iltimos, keyingi safar mana shu mashinangizda ko'rishmaylik. Birorta boshqa uy bo'lsa ham toping. Xo'pmi? Har doim ko'chada yurish, restoranlarda yurish albatta yaxshi, lekin menga yoqmayapti. Sen o'zi noshkur ekansan. Bo'pti, men ketdim. Assalomu alaykum ayjon. Ha, bolam, keldingmi? Ha, yaxshi keldingmi? Aha, yaxshi, rahmat. Qizim, senda bir gapim bor edi. Xo'p. Nima gap ekan? Endi, qizim, sen ham yosh bola bo'lganing yo'q. Mana, yoshing 18 dan ham o'tib qoldi. Xo'sh, shunga? Ha. Bugun uyimizga sovchilar keldi seni so'rab. Dadangni yaqin o'rtog'ini o'g'li ekan. Shu bolaga seni uzatamiz. Yaxshi bola, yaxshi joylarda ishlaydi. Ha, dadang bilan ancha yildan beri birga do'st ular. Oyi. Siz? Yo'q bolam, nega taylab qilaman? Oyi. Bilasiz. Hoja Akbar ekan bilan anchadan beri gaplashamiz. Agar bilmaganingizda ham mayli edi. Gaplashib yurgan paytlarimiz, o'zingiz bilgansiz, rozi bo'lgansiz.
Kerak bo'lsa, Xo'jak bor ekan bilan ham gaplashgansiz o'zingiz. Hozir bitta yigitni umidvor qilib qo'yib, endi boshqasiga uzatvorish sal g'alati emasmi oyijon? Nimasi g'alati ekan? Men Xo'jakbarni qanaqa bola ekanligini bilmasdim. Xo'sh, qanaqa bola ekan? Bilmasang bilib qo'ygin. O'qiyman degan oliygohi aslida yolg'on ekan. Uni ustiga ko'chada yurishi, tunda chiqib ketib tonggacha ichkilik, qanaqadir dorilar, shunaqa zararli narsalarga mukkasidan ketgan bolaga seni qanaqa qilib beraman? Ikki dunyoda bermayman seni. Oyi, shuncha gapni qayerdan oldingiz? Men ular bilan keldan beri gaplashaman. Men ularni qanaqaligini juda ham yaxshi bilaman. Siz aytayotgan gaplar hammasi tuhmat. Qizim, men seni 18 yildan beri bilaman. Soddaliging o'zingni boshingga yetishi mumkin. Men seni shuncha yildan beri tarbiya qilib, o'stirib, endi shunda ko'cha bolasi bir betayinga beramanmi? Xullas gap shu. U bola bilan yana bir marta uchrashib yurganingni ko'rsam, mendan yaxshilik kutma. Oyi, men siz aytayotgan bolaga turmushga chiqmayman. Chiqasan. Chiqmayman. Chiqasan dedimmi, chiqasan. Men u bolaga ikki dunyoda ham erga tegmayman. Agar Xo'jak barakamga tegmasam, umuman hech kimga erga tegmayman. Qayt orqangga. Hozirgi yoshlarda uyat ham qolmagan. Onasiga uyalmasdan shu gaplarni aytadi-ya. Quloqsiz qizi. Sen nima qilyapsan bu yerda? A? Ha, meni uyimni topib kela olmaydi deb o'ylaganmidingiz? Menga qara. Men senga necha marta aytganman? Meni uyimga kelma deb hayotimni buzib yuborasan. Hozir birontasi ko'rib qolsa nima bo'ladi? Ey, menga qarang. Men sizni yerni tagiga kirib ketsangiz ham topib olaman. Menga qara. Nima kerak? Nima kerak senga, ayt? Menga qarang. Men eshitdim. Ukangizni uyini sottirmoqchi bo'lib yurgan ekansiz. Puliga o'zingizga yangi ishlar boshlabsiz. Bu meni shaxsiy ishim. Mendan pul ola olmaysan. Menga sizni pulingiz kerak emas. O'sha puldan keladigan foyda kerak. Ikki xonali kvartira berasiz. O'shandan keyin sizni tinch qo'yishim mumkin. Shunday ham mumkin. Aniq emas hali. Men seni bunaqa ilonligingni bilmagan ekanman. Menga qarang. Uyda o'g'lingiz ham kutib qoldi. Bormay qo'yganingizga ancha bo'ldi. U meni o'g'lim emas. Menga o'sha payt bolang dada deb o'rganida ko'nglim bo'shab dadangman deb o'rgandirman. O'g'lingni meni bo'ynimga elmoqchi bo'lma, bildingmi? U bola boshqa odamdan. Birinchi turmushingdan. Xo'p, lekin ikki xonali kvartira nima bo'ladi? Siz shunday qutulib ketmoqchimisiz? Menga qara. Bo'ldi bor. Keyin gaplashamiz bunaqa gaplarni. Bu yerda turma. Hozir qo'ni-qo'shnilar ko'rib qolsa, uyimdagilar ko'rib qolsa nima deb o'ylaydi? Aqlingni ishlat, bir farosatingni ishlat. Xo'p, ketaman. Lekin esingizdan chiqmasin. Menga qara. Olib beraman o'sha kvartirani. Faqat tezroq ket. Xo'p.
Uf. Hojak baraka. Iltimos, endi meni kuzatib qo'yishingiz shart emas boshqa. Keyin uyimni yoniga ham kelmang. Iloji bo'lsa, menga boshqa umuman telefon qilmang. Nima bo'lyapti o'zi senga, Malika? Tushunmay qoldim seni. Har doim chiroyli gaplashayotgandik. Meni senga, seni menga bergan va'dalaring bor edi-yu. Hoji baraka. Meni to'g'ri tushuning. Meni ham qiynamang. Uyimdagilar sizga uzatishga qarshi. Men sizga turmushga chiqa olmayman. Aybim nima? Xo'sh, men aybim nima? Aybim ota-onam yo'qligimi? Men shunaqa dedimmi? Lekin hozirgi qilayotgan harakatlaring, qilayotgan ishlaring shu narsaga olib kelyapti. Men seni oilang haqida umuman boshqacha o'ylagandim. Ochig'ini aytsam, kelin oyim uylarga borganida oyingni aytgan gaplarini eshitdim. Men o'sha narsalarni haligacha hazm qila olmayapman. Lekin shunday ham senga bo'lgan muhabbatim umuman yo'qolgani yo'q. Meni kechiring. Baxtli bo'ling. Uka. Xohlasang meni do'st deb bil. Xohlasang meni bilmasam endi dushman deb bilasanmi? Lekin men senga akalik maslahatim, o'ylab ish qil. Mana shu uy joyini kel sotaylik. Aka, nimalar deyapsiz? Axir, dadam, onamdan qolgan-ku bu uy joylar. Qanaqa qilib sotishga ko'zingiz qiyyapti? Menga qara uka. Sen kelajakda kim bo'lmoqchisan? Doktor, to'g'rimi? Tibbiyot oliygohida o'qib yurganding. Mana haydalding. Nima sababdan? Kontrakt pulini to'la olmading, to'g'rimi? Nima, akangda pul yo'qmidi? Akangda pul bor edi. Ha, bergis kelmadi. Ana, uy joylarini ko'rdingmi? Qanaqa remont qilib qo'yganini? Ey uka, mana shu uyni sotsak, o'qishingga ham pul bo'ladi. Va qolaversa ikki xonali uy ham olasan. Agar sen bu uyda anov yaxshi ko'rgan qizing bilan yashaydigan bo'lsang, bilasan. Keningni xarakterini qanaqaligini, qanaqa ilonligini bilasan, to'g'rimi? Ey, seni o'sha chiqishtirmaydi, bilib qo'y. Haydab chiqarib yuboradi, keyin ko'rasan ko'radiganingni. Ha? Nima bo'lyapti? Aka. Ha, aka. Bu kelganingizni ham, ketganingizni ham sezmay qoladigan bo'pmiz. Endi menga gapingiz o'tmagandan keyin kelib bu ukamni boshini aylantirishni boshlabsiz. Aka, niyatingizga yeta olmaysiz. Bolani boshini aylantirib yubordingiz. Kimdan qanaqa mehr ko'ryapti, kimdan qanaqa yaxshilik ko'ryapti, hammasini ko'rib turibdi, to'g'rimi ukam? Ey uka. Men seni ko'zingga dushman deb ko'rinayapmanmi? Men akalik maslahatini beryapman. Ayertaga ukamni uylanishi bor. Ha, nima? Seni xotining chiqishtiradi deb o'ylaysanmi? Qolaversa xotiningni bilasan fe'li qanaqaligini. Nima? Sizga u bu narsadan nolidimi? Yo bir yomon muomila ko'rdimi bizadan? Yo bu narsa yomonlik ko'rdingmi? Gapir. Nimalar deyapsan akamga borib? Menga qara. O'zingni bosib ol.
Sen haqingda, sen ayoling haqida bu hech narsa degani yo'q. O'zing bilasan. Mana ukam. O'qishdan haydaldimi? Haydaldi. Nima uchun? Kontraktini to'la olmadi. O'zi boshqa narsaga ishlatib olgan, qo'lga berganman buni. Telefon olgan, kiyingan. Aka, men buni qish qilganim yo'q. Men menga qara. Necha marta qo'lingga berdim? 2 million, 3 million. 15 million, 20 million pul olgansan, yozib qo'yganman. Hammasini. Uka. Sen juda ham katta o'zgaribsan. Meniku uyim joyim boshqa. Lekin ertaga mana shu ukamga qiyin bo'lmasin debman. Men buni boru, o'zingiz borib 4 kun yashatib ko'ring, o'zingiz bilasiz. Nimaga olib borib uyingizda yashatmaysiz? 1-2 marta yotib qolaman deb borib yarim kechasi qaytib keldi. Bir kun ham sig'maydi kerak bo'lsa yuzga. Men necha yildan beri boqib o'tiribman. Olib boring 2-3 kun yashab ko'ring. Bu qancha rasxod qilishini o'zingiz ko'rasiz. Bir kunda 300 ming, 400 minglab pul ishlatib tashiydi. Yeb ichgani mayli. Mayli? Sen uka. O'zingni aqling bilan ish qil. Men faqat sizlarga akalik maslahatlarimni berdim. Ketib qoldi. Aka, nima qilasiz? Men sizni bilaman, o'zingiz mehribon ko'rsatmang. Sizni kenayim jo'natganlar. Aka, bu uy sotilgan taqdirda ham ikkita odamga yetadi. Agar uni sotsak ham, men buningizga uy olib beraman-da, keyin o'zimga uy olishimga yetadi. Lekin 3 kishiga yetmaydi. Esingizdan chiqmasin. O'sha payt boshimda turib, o'zingiz ko'rasiz. 3 ta uyga yetmaydi. Menga qara. Nima men? Men osmondan tushganmanmi? A? A meni ham haqqim bor. A meni ham bola chaqam kutyapti. Menga qarang. Siz nima kerak bo'lsa hammasini olgansiz. Mana shu yashab turgan uyingizni ham ota-onamiz o'zlari olib berganlar. O'qishga kirganingizda mashina olib berganlar. Sizga hamma narsa qilib berganlar. Sizga hech narsa qilganlar yo'q. Mana shu uydan boshqa. Siz to'yingizni ham ota-onam qilib berganlar. Men o'zim uylanganman. Bo'pti. O'zingizlar bilasizlar. Men shu uyga da'vo qilmay aka. Pul kerak bo'lsa men sizga qilib beraman pul. Mahmadonalik qilma. Men nima bo'lsa ham yaxshilikka bo'lsin deb harakat qilayapman. Bildingmi? Har holda jigarmiz. Bir qorindan talashib tushganmiz. A, uka jonim? Ha, mayli. Nima maslahat bersangiz bering shu uydan tashqari. Uyni o'rtaga qo'shmaylik. Mana bu bolani ham boshini qotirib tashlayapsiz. Hozir mana buni olib borib bir 3-4 yil qarang, bitta uyni puli ketib qoladi. Qo'y xudoyim. Voy, tashlab ketibdilarmi? Qarab tursin, izingni yo'qotaman. Menga qara. Kashilogimda pul bor edi. Hozir qarasam 300 kam chiqyapti. Bu narsaga ishlatmoqmiding? Menga hozir kerak bo'lyapti. Ko'rganim yo'q. Agar pul kerak bo'lsa yoki u narsa olmoqchi bo'lsam, sizdan so'rayman-ku. Yo'q, hamma joyini qaradim, yo'q. O'zingiz biror nimaga ishlatmaganmidingiz? Haligi mashinaga nimadir olaman degandingiz. Yo'q. Ha, esimga tushdi. Haligi ukangiz hoji narsalaringizga teginayotgandi, ko'zim tushgandi. Balkim nimagadir pul kerak bo'lsa, olgandir. U mendan so'ramasdan olmas edi u. Kerak bo'lsa har doim berganman. Bilmadim, chaqirib so'rab ko'ring.
Hoji Akbar. Hoji Akbar. Hoji Akbar. Labbay aka. Kashlog'imda pul bor edi. Bittasiga berib yuborishim kerak edi. Hozir sanasam 300 kam chiqyapti. Sen olmading? Yo'q aka. Men olganim yo'q. Hech qanaqa pul haqida xabarim yo'q meni. Nimaga aldaysiz? Nimaga yolg'on gapirasiz? Shu xonadan chiqib ketyotgandingiz-ku. O'z ko'zim bilan ko'rdim akangizning narsalarga teginayotganingizni. Yo'q ekan, ey. Unaqa bo'lmagan hali. Men hali hech narsa olganim yo'q. Shu paytgacha akamning narsalariga tegmaganman. Ko'rdingiz? O'zingizdan bilasiz-ku, aka, shu paytgacha sizdan so'rab olganman hamma narsani. Menga qara, keyin yolg'on gapirmaydi. Yo'lma, meni xotinimni yolg'onchi deyapsanmi? Yo'q, kinoyimni yolg'onchi demoqchi emasman. Lekin men olganim yo'q-ku. Endi nega dovdirayapsan? So'rasang beraman-u. Agar biror nimaga ishlatgan bo'lsangiz, ayting. Kinoya, menga tuhmat qilmang. Qanaqasiga tuhmat qilaman? Axir o'z ko'zim bilan ko'rdim shu xonadan chiqib kelayotganingizni. Yana qanaqa isbot kerak? Hozir akangiz meni o'g'riga chiqaryaptilar. Bor, yo'qol ko'zim ko'rinma. Sen bilan keyin gaplashamiz. Bor. Aka, men olganim yo'q. Bor, yo'qol dedim ko'zimdan. Asabilishmang. Topilib qolar. Balkim nimagadir kerak bo'lib qolgan bo'lsa, aytishga uyalayotgandir. Lekin bilasizmi? Shu ukangizning tarbiyasi buzilib qolgan. Sizga aytmay yurdim. Yaqinda ham yarim kechasi ichib kelgandi. Nima? Bu 1-2 marta qaytarildi. Sizga aytishga qo'rqdim. Shunaqa degan? Bular o'zim boshqacha gaplashaman. Hoji Akbar. Tibbiyot oliygohiga o'qishga kirdim men. Qanday xursand qilding, ey? Orzularingga erishibsan, bolam. Qanday ozor. Men endi mazza qilib o'qib yuraman shunaqa joylarda. Qanday xursand bo'lib ketdim, bolam. Tabriklayman, ona. Martabang bundan ham ulug' bo'lsin. Rahmat. Bir joylarning egasi bo'lib, duolarni tagida yuradigan doktor bo'lgin, bolam. Rahmat, ona. Rahmat senga. O'qiganlaring, kechalari bilan o'qib chiqqanlaring foyda bo'pti, jon bolam. Endi qo'lingizni oshiymiz, oyi. Yur, sen uchun qilib beraman. Chiroyli qilib. G'aflat bosib yotma, jon bolam. Tur. O'rningdan tur, jon bolam. Boshingga ne kulfatlar solishadi, tur bolam. G'aflat bosma, bolam. Tur. Tur bolam.
Onajon, nimaga meni bunchalar erta tashlab ketdingiz? Agar siz hayot bo'lganingizda, men bu holga tushmagan bo'lardim. O'z akalarim, o'z jigarlarim hammasi menga tuhmat toshlarini yog'dirishdi. Aytishadi-ku, o'nta kelin oying bo'lsa ham bitta onangdek bo'lolmaydi deb. Ona, qaniydi oldimizda yana bir daqiqa bo'lganingizda, yana bir marta meni bag'ringizga bosib, sochlarimdan silab o'tirganingizda, balki bugun shu kunlarga tushmagan bo'larmidim. Bu kundan ko'ra o'lganim yaxshi. Hoji Akbar, sen bu yog'iga nima qilmoqchisan? Endi biror joydan ijaraga uy topaman. O'sha yerda yashaymanda. Hozircha ustaxonadan ham ishdan ketmadim. Ishlayman. Tirikchiligim bo'lib turadi. Hoji Akbar, men o'zim bir xonali uyda yashayman. Yo'qmasang, oilam bo'lmagan. Farzand, o'rtada farzand bo'lmagani uchun erim bilan ajrashganmiz. Agar xo'p desang, men bilan birga yasha. Farzand o'rnida farzandim bo'lasan. O'zi shundoq ham bolamdek bo'lib qolgansan. Maktab davringdan o'zim katta qildim. O'zim ta'lim tarbiya berdim. Seni xulq-atvoringni juda ham yaxshi bilaman. Yo uyingdagilar bilan borib o'zim gaplashayman? Yo'q. Kerak emas. Unda men bilan yashaysan. Qandoq bo'lar ekan? Zo'r bo'ladi. Yurgin men bilan. Gulnozaxon. Ha, opa. Shu desiz, bir masalada keluvdim uyingizga. Xo'p. Nima ekan? Hoji Akbar xos qayerdaligini bilasizmi? Yurgandir-da deydib, qaysidir o'rtog'ini oldida. Umuman qiziqtirmaydi meni. Ketganiga shukr qilaman shu bolani, ishonasizmi? Bu nima deganingiz, Gulnozaxon? Hoji Akbar oxirgi marta ko'rganimda ahvoli juda ham yomon edi. Tushunmadim. Bilasmi, men u bolani unaqa ahvolda hech qachon ko'rmagandim. Qanaqa ahvolda? Ko'chada. Kechqurun bir joyda yotganda topib olgandim. Hoji Akbar biror bir buyummidi yoki narsamidi? U bu joydan topib olasiz. Kulgimni keltirmang. Sizga kulguli ko'rinayotgandir, singlim. Lekin bu qilgan ishingiz yaxshi emas. Meni oilamda nima bo'layotganini siz qayerdan bilasiz? Ko'chadan kelib aql o'rgatmang, xo'p? O'zi qaynonamdan keyin bu Hoji Akbar rosa o'zgardi. Qaysidir joydagi bezorlarga qo'shilib ichadigan, chekadigan bo'lib qoldi. Nima, uyni to'riga olib chiqib o'tirg'izib qo'yishimiz kerakmi? Ikkita akasi oldini qaytarmoqchi bo'ldi. Yo'q, ta'sir qilmadi. Ana, jazosini olyapti. Bechora akalari o'qishi uchun qanday sharoitlar qilib berdi. O'qi, o'qi dedik. O'qishni ham epla olmadi. Bilasizmi, yana uyimizdan o'g'irlik qilishni boshladi. Xo'sh, ana nima deysiz? Yo'q. Oqibat shu. Ana, jazosini olib ko'chada yuribdi. U hozirgi kunda ko'chada emas. U men uyimda. Men bilan yashayapti. Sizning uyingizda? Menga qarang.
Bir iki keldim, uyda emas ekansiz. Men eringiz bilan gaplashmoqchi edim. Agar eringizga uka kerak bo'lmasa, bilas, men o'g'lim yo'q. Menga o'g'il kerak. Ey xudo. Opa, bunaqa gaplaringizni gapirmang. Bizga shundoq ham o'bola kerak emas. O'zi uni qilg'ilaridan to'yib ketganmiz. Ha, aytgancha, yana bu gap so'zlarni erimga aytib o'tirmang. Bekorga kayfiyatini buzganingiz qoladi. Baribir bu uyga qaytib kelmaydi. Bemalol ko'nglingizni xotirjam qilib, o'z qaramog'ingizga oling. Oyaga yetkizing, uylantiring. Ana, kelinni olib, xizmatingizni qildiring. Gulnoza, sizlarni oilangizlar bunaqa emasdi. Xo'sh, bizning oila qanaqa ekan? Eng yaxshisi edi, qaynanangiz tirikligida. To'g'ri. Aka-uka, biz yaxshidirmiz. Lekin Hoji Akbarga keladigan bo'lsak, bu gapga mos farzand bo'la olmadi. Hoji Akbar meni uyimda. Hozir u qanaqa ekanligini men juda ham yaxshi bilaman. Siz u bolaga tuhmat qilmang. Men uyimda qanaqaligini yaxshi bilaman. Xo'sh, qanaqa ekan? Bu bilan bizni ayblamoqchimisiz, a? Aybdorsiz. Xuddi meni uyimda yashaganda gapirmang. Bo'ldi, sizga gapirishning foydasi yo'q. Xullas, shu narsadan xabar topdingiz. Bo'ldi, shuni o'zi yetadi menga. Mayli, bo'pti, men ketdim unda. Mayli, rahmat aqlli gaplaringiz uchun. Yaxshi boring. Eshik. Rahmat. Hamma joyda shuni muammosi. Erimga aytsa-chi? Ey xudo! Mana niyatingga ham yetding. O'zing xohlaganday ikki xonali kvartira. Qabul qilib olgin. Endi meni tinch qo'yarsan, a? Bilmadim. Biz ayollar o'zgaruvchamiz. Ertaga rejalarimiz yana o'zgarib qolishi mumkin. Menga qara. Bo'ldi qil endi. Sen bilan mushuk sichqon o'yinini o'ynash niyatim yo'q. Mana shu uyni qabul qilsang ham qilding. Qabul qilmasang ham qilasan. Senga va'da berumidim, uy beraman deb? Mana olib berdim. Lekin seni deb ozgina qoldi gulday oilam buzilib ketishiga. Shu narsa kerakmi senga? Oilangiz buzilishi kerak emas edi-yu. Lekin mana shu kerak edi. Mayli, siz ko'p siqilavermang. Obersiz, ikki xonali uy beribsiz-da. Bunaqa pulla sizga hech nima emas-u. Ertaga yana topib olasiz. Seni shunchalik ilon ekanligingni bilganimda ikki dunyoda ham senga yaqinlashmasdim. Bo'ldi qiling. Meni ko'p haqorat qilmang. Ikkinchi marta ilon deysiz. Ilonsan. Mana shu mendan senga sadaqa, tushundingmi? Qaytib meni bezovta qilmaysan degan umiddaman.
bezovta qilmayman albatta. Shunday uyo berib qo'ydingiz. Endi bemalol o'g'lim bilan mustaqil yashasam bo'ladi. Alo. Alo. Yaxshimisiz? Bugun kelasizmi? Yo'q, bugun ozgina ishlarim bor. Lekin seni juda ham sog'inganman. Sog'ingan bo'lsangiz, keling-da. Har doimgi joyimizda ko'rishamizmi? Yo'q. Qayerda bo'lmasam? Men yangi uyga ko'chib o'tganman. Ah, yo'g'e. Shuning uchun bugun sizni bir mehmon qilay degandim. Yaxshi. Unda manzilni aytarsan. Xo'p. Albatta boraman. Kelavering, kutaman. Bo'pti. Farangiz. Bilaman. Mendan xafasan. Endi insonmiz. Bandachilik qilib inson yo'ldan adashishi mumkin. Har holda xom sut emganmiz. Meni ham shayton bir yo'ldan urdida. Bugun nimaga keldingiz o'zi? Kimay qo'yursiz ham bo'lardi-ku. O'sha o'yimchingiz oldiga bormaysizmi yana? Bo'ldi qilgan. Aytayapman-ku, adashdim. Har bir inson adashishi mumkin-ku. Bir bo'lib qoldi. Endi bo'lmaydi. Endi kichkina bir xatoni deb gullay oilamiz buzilib ketishi kerak emas-ku, to'g'rimi? Uydagi oilangiz borligi endi sizga tushdimi? Farangiz. Meni boshim devorga urildi. Qilgan xatolarimni tan olib tushunib o'tiribman. A erkak kishi bo'lib g'ururimni bir chetga surib qo'yib, sendan kechirim so'rab o'tiribman. Nima qilganing endi bu? Bir marta kechir. Onasi? Dadasi? Nimaga odamlar shunaqa? Xatoni o'zi qiladi-yu, yana kechirim so'raydi. Lekin vaqtida emas. Boshi devorga urilgandan keyin. Nega inson xato qilayotganini tushunib turib, bilib turib xato qiladi? Boshi devorga urilgandan keyin esa men xato qilgan ekanman deydi. Mayli. Farzandlarimiz haqqi sizni kechiraman. Lekin iltimos. Boshqa bunday xato qilmang. Men ortiq chidolmayman. Bilasizmi, men sizni deb qancha qiynaldim. Har doim shu ayol bilan telefonda gaplashayotganingizni eshitsam, yuragimdan, meni ichimdan nima o'tayotganini siz his qilmagansiz. Iltimos sizdan. Boshqa bunaqa xato qilmang. Xo'p, onasi, seni qancha gapirishga hozir haqqing bor. Kechirgan bo'lsang, xursandman. Menga oilam kerak.
Menga sendek go'zal ayolim kerak. Ko'chadagilar hech kim o'zini ayolidek mehr bera olmas ekan. Men buni tushunib yetdim. Meni kechirding-a? Ha. Kechirdim. Qizim, bugun uyga sovchilar keladi. Tayyorgarligingni ko'rib qo'y. Men senga gapiryapman. Nimaga indamaysan? Oyi. Men sizga o'shanda ham aytgandim. Men turmushga chiqmayman. He. Nega turmushga chiqmas ekansan? Oyi, bilasiz-ku o'zingiz. Men qanday qilib bitta yigitni baxtsiz qilib, erga tegib ketishim mumkin? Axir men unga va'da berib qo'ygandim-ku, oyi. Ha, qizim, sen sovchilar kimdan ekan deb so'raganing ham yo'q. O'zingdan o'zing rad javobini beryapsan? Xo'sh, kimdan ekan? O'sha hojak barakangdan-da? Voy. Qanaqasiga? Ha. Meni yonimga sovchilikka kelgan ikkita keneysi bor-u? O'shalar keldi. O'sha paytda biz yolg'on gapirgandik. Hojakbarga tuhmat qilgandik. Aslida u bola juda ham yaxshi. Yaxshi yigit deb turib maqtadi. Aybini tan oldi ular. Men ham o'zi bunday o'ylab ko'rib, Hojakbarni bunaqa bolaligiga ishonmagandim. Keyin kinoylari ketgandan keyin ham o'zim borib, Hojakbarni yaxshilab surishtirdim. Hojakbarni uydan haydab yuborishgan ekan. Ularni uyi shundan keyin yonib ketibdi. Ha, qilmish, qidirmish deb boshi borib oxir devorga urilibdi. Keyin esa kelib haqiqatlarni tan oldi. Oyi. Men sizga o'shanda nima degandim? Mana ko'rdingizmi? Haqiqat baribir bir kun oshkor bo'ladi. Mana yuzaga chiqdi hammasi. Mayli qizim. Hamma ham adashadi-da. Mayli qizim. Unda sen borib sovchilarning kelishiga harakat qil. Xo'p. Xursandmisan qizim? Ha. Ha, javobini aytaveraymi? Yo, yo'q deyman. A? Endi oyi, o'zingiz bilasiz. Ha. Bo'pti qizim, bora qol.